musulmonlar ibodat uchun yuzlanadigan tomon qanday nomlanadi? Loyiha bosh hamkori At-Taqvo kitoblar do'koni. Qibla. Yana bir savol qilaman. Qiblaga yuzlanamiz. Nima deydi? Qibla deydimi? Musulmonlar ibodat uchun yuzlanadigan tomon. Qibla tomonda. Qibla. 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 Musulmonlar ibodat uchun yuzlanadigan tomon qibla. Islom dini tarixidagi eng birinchi muazzin kim? Voy, ana u negro odam bor edi-ku. Yo'q, yo'q, ismi chiqib ketdi. Habash odam. Islom payg'ambar. Islom tarixida. Payg'ambarimizning eng birinchi muazzini. Men sizga yordam beramiz. Kimdandir ittifoq so'rash mumkin bo'lsa, ittifoq so'rashsiz. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Bu yaxshimisiz? Men Azamatman. Yaxshi. Buam bir savol bor-da, buva. Buva bir yaxshi, rahmat. Bir savol bor-da, buva. Termizdamanmi? Islom tarixidagi eng birinchi muazzin kim, buva? Muazzin nima degani desha? Azon aytadigan. Ular kim eslamayman deyapti. Bilol. Mayli, rahmat, buva. Hamkorimiz At-Taqvo kitoblar do'koni tomonidan. Rahmat. Eng birinchi Muhammad Rasulullohdan oldin ham bo'lganmikan? Bilmadim men unchalar. Ustoz yodimga ko'tarilyapti. Habashlardan bo'lgan. Habashlardan bo'lgan. Telefon so'rab ko'rsam. Kim? Radigan akamdan so'ramoqchi edim. Bilol Habashi. Rahmat. Hammalaringizga omad tilayman. Yurtimizda, elimizda yordamchisi bor edi. Soto payg'ambar. Alim. Muazzin. Bilol. Va ushbu kitobni hamkorimiz At-Taqvo kitoblar do'koni tomonidan qabul qilasiz. Rahmat, sog'lom bo'linglar. Sayasining chiqdi. Eshitganmi? Islom tarixidagi eng birinchi muazzin kim? Islom tarixidagi eng birinchi muazzin kim? Bilol. Habashi. Roziyallohu anhu. Hamkorimiz At-Taqvo kitoblar do'koni tomonidan ushbu kitobni qabul qilib olishingiz mumkin. Ko'rsatuvda avval ham eshitganman, ko'rganmiz ham o'zimizni mitingda. Shu islomiy savol javoblar bo'ladi ko'chada odamlarimiz. Mana tasodifan uchrab qoldik, xursandman ishtirok etganimdan. Judayam yaxshi loyiha, yangi loyihalarni kutib qolamiz sizlardan. Omad ishlaringizga rahmat. Islom dini tarixidagi eng birinchi muazzin Bilol ibn Raboh roziyallohu anhu.